Canını, eşini olasan. Hammasını unutasan o'g'ayni. Boshqasini o'ylama. Usiz ham bu yerlardan ketasizlar. Ha? O'sha yerda bo'lsa kerak. Ke, ke Ömer, ke. Kelsang Ömer. Qara o'g'ling mana bu yerda. Mazza qilib uxlab yotibdi. Ömer, og'ayni, bilaman, hech kim sen tortgan azoblarga chidolmaydi. Lekin tugadi. Oxiri yaxshilik bilan tugadi, og'ayni. Bo'ldi. Oilangni qaytarib olding. Har yil tug'ilgan kunida bitta bering. Ha? Jamadondan chiqadiganlarni aytayapman. Qanaqa jamadon? Laylinning azobga bergan jamadoni. Ali, Aylin degan odam keldi, jamadon olib keldi. Ichida sovg'alar bor, ustiga yozilgan. 15 yoshi muborak bo'lsin. Birinchi hikoyang shundan chiqsin. Ezil amaking. Unsa qiz yoshi uchun bir kalidi bor. Mustang Shelby uni garajda kutyapti. Unga odamdek haydashni o'rgating, o'zingizga o'xshatmang. Ezil, ruxsat bermayman. Telbamisan? Nega? Har yilga bir sovg'am bor. Hammasining tagida imzo Ezel amaking. 20 yoshligiga balatda unga kichkina bir uy oldim. Eshigiga yozib qo'ydim. 20 yoshga to'lganida aytarsan, to'g'rimi aka? O'g'limga dadasi men ekanligimni aytasan, xo'pmi? Azat unga o'qib beradi. Nimani o'qiydi? Dadam tashlab ketgan konvertdan chiqdi. O'lmasidan oldin. Nima bu? Ezel, toza. Qani ketaylik. Mashinada bo'laman. Qizim, kun kelib hikoya aytadigan hech kim qolmasa deb bir narsalar qoraladim. Hayotim bo'yicha shuni o'rgandim. Bilishga haqqi bo'lganlar qanchalik achiq bo'lsa ham, haqiqatni bilishlari kerak. Ichiga ham qaradim. Yaxshilab qarang. Kim ekanligimni bildingizmi? Sizga yordamlashib yuboray. Bir hikoya aytib beray. Ömer va uning uch do'sti hikoyasi. Aytadigan narsalarim ancha yillar avval bo'lgan. Bu seni hikoyang. Tog'a yana bir qadam mendan oldinda. Balki hamma narsa o'tgandan keyin jamga o'zing o'qib berarsan deb o'yladim. Gapimga yaxshilab quloq sol. Bu ish bitgach biznikiga kelib o'zing jamga o'qib berasan. Har kuni ozroqdan. Shunda haqiqatni biladi u. Menimcha tog'a shuni xohlagan. Sen doim uni yonida bo'lasan, to'g'rimi Ali aka? To'lashing kerak qarshi shu ekan. Meni himoya qilish emas, o'g'limni himoya qilish ekan. Nega? Ezel, nega? Nima bo'lyapti? Hamma narsa yaxshi edi. Eyshan. Yana bo'lmadi, to'g'rimi? Tuzalib ketmadi, to'g'rimi? Yashaydimi? Yo'q, qo'limizdan kelganini qildik. Yo'q. Lekin jarohati juda og'ir. A'zolari ishdan chiqqan, ko'p qon yo'qotgan. Yo'q, doktor, yo'q, unday emas. Unday emas, unday emas. Boshqa nimadir deng. Unday emas. Juda afsusdaman.
Sizge bularını kim aytdı? Kenan mı? Ha? Cengiz mi? Kim? Kim oyun oyunu yaptı? Beni aldı yapsız doğru mu? Beni tamam kılış için doğru mu? Ha? Bopta. Men taslim bo'ldim. Bo'ynimni egdim. O'ynama bo'ldi, yengildim. Unaqa demang, doktor. Nima xohlasangiz qilaman, iltimos. Unaqa demang. Ayta olmayman. O'yin emas, taqdir. Emas? Yo'q emas, taqdir emas. Men taqdirni yengdim. Men o'lgandim, doktor. Meni o'ldirishgandi. Men yengdim. Eshan ham yengadi. U irodali, u kuchli, u ham yengadi. Ko'rasiz, yengadi. Yo'q, yengmaydi. Hech narsa qila olmasdan jarohatini yopdik. A'zolari tamom bo'lgan. Hech narsa qilib bo'lmaydi. Afsusdaman. Qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Eshan. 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 O'ladim. Qancha vaqti bor? Agar kuchli bo'lsa, ko'pi bilan 10 soat. 10 soat deng. Qachon uyg'onadi? 1-2 soatdan keyin uyg'otish mumkin. Lekin bu ahvolda uyg'otish uyg'onsa azob chekadimi? Kuchli morfin beriladi, hech narsani his qilmaydi. Uyg'oting. O'zida bo'ladimi? Politsiyaga xabar bering. Uyg'onganini bilishsin. Tayyor bo'lishsin. Tushundingizmi? Endi meni bu yerdan chiqishimning bir chorasini toping, doktor. İki soatimiz qoldi. Nima qilasan? Sen bilan xayrlashaman. Eshanda yoniga boraman. Sen! Yo'q! Sen boshidan beri rejang shunday edi, to'g'rimi? Jengizni o'ldirib, hamma bilan xayrlashyapsan, to'g'rimi? Hech rahmat aytmadim. Tefo uchun. Tefoni bu hayotda eng baxtli qilgan odam bo'lganing uchun. Rostdanmi? Azel. Esimdan chiqmasin. Bu senga. Nima bu? Ayriliq sovg'asi. Men xohlaganmi? Bo'lmaydi. Bo'ladimi? Yo'q. Lekin ayriliq deyapsan-ku. Elvedor Shebo. Sendan boshqa narsani xohlayman. Yana ham katta narsa. Nima? Agar bularning hech qaysisi bo'lmaganda, sen bilan birga bu yerlardan ketardik. Butunlay boshqa hayotimiz bo'lardi. Birga qarardik. Balki farzandlarimiz bo'lardi. Hozir politsiya kelib qoladi. Nega bularni aytibsan? Tasavvur qilyapsanmi? Sen bilan men shu yerlarga ketamiz. Birga. O'ylab ko'r. Tasavvur qila olasanmi? Tasavvur qilishni xohlamayapsan. Ha.
Kimdir men uchun nimanidir orzu qilsa, u sen bo'lishingni xohlayman. Shunday qilasanmi? Tushunmayapman. Hozir nega sen uchun qandaydir hayotni orzu qilyapman? Har oy ulardan bittasini oyimga jo'nat. Lekin men yozganimdek, boshqa joylardan, shunday go'zal joylardan. Yo'q, lekin haqiqat albatta yuzaga chiqadi, Ezel. Sen qamoqqa kirmaysan, unday deb o'ylama. Ammo ikki qator nimadir deb ham yoz, kim bilsin. Bu yerlarning ovqatlari juda ajoyib degin. Keyin, masalan, u yerda do'stlar orttiribman. Bir ishga kiribman. Kim bilsin. Baxtliman, oyi deb yozgin. O'g'lingiz bu yerda juda baxtli deb yoz. Ezel, sen ham u yerga borasan. O'zing orzu qilganding-ku, albatta shunday bo'ladi. Ishan bilan ketasan. U ham tuzalib ketadi. Tuzalib ketmaydimi? Ishan o'layapti, bade. Lekin sen o'zing aytganding-ku, oxirida baribir yashan bilan baxtli bo'lasan deb. Gaping to'g'ri edi. Nimalar deyapsan, ha? Nimalar deyapsan axir? Bularni ol. Ol, aljirama, unday narsa bo'lmaydi. Bularni ol, Ezel. Unday narsa qilmaysan, aljirama. Yo'q, bularni ol. Ol dedim senga. Bade. Ol. Bade, eşit, bade, eşit. İltimos, quloq sol, vaqtim yo'q. İltimos, bade. Sen men uchun umuman boshqacha eding. Yagona umidim eding. Seni baxtli qilishni xohladim. Juda ham xohladim. Lekin bo'lmadi. Endi senga bo'lmaydigan hayotimni beryapman. Kech bo'lmaydigan hayotimni. Menga boshqacha hayot yozasanmi? Yozasanmi? Sendan oxirgi iltimosim. Yozim. Yozim. Hamma narsa tugab, baxtli kunlarimiz kelganda doim shu lahzalarimizni eslaylik dedi, xo'pmi? Hamma yomonliklarni unutamiz. Doim bir-birimizni shunday eslaylik dedi, xo'pmi? Oyim yonimda. Dadam menga haqqini rosiman, o'g'lim. Rosiman, umerim. Oyi. Roziman, bolajonim. Qancha haqqim bo'lsa, hammasiga roziman. Hammasiga roziman. Faqat sen qolding, Ali aka. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Nimalarni yengib o'tmadik-a? Bo'lmaydi. Aqldan ozdingmi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Nima bo'ladi deb o'ylagandingiz, aka? Yo'q. Jon, Jon, o'g'ling bor. O'g'ling nima bo'ladi? O'ylamadim deb o'ylaysizmi? Ha? Lekin Ali aka, dadasi tanigan odamni o'ldirgan, o'zi uchun ham, usiz ham allaqachon o'lgan, hayoti davomida aza tutadigan, unga zinhor oila quvonchini bera olmaydigan odam bilan katta bo'lsinmi? O'zingiz ayting. Yo tug'ilganidan beri tanidigan, yaxshi ko'rgan, unga haqiqiy oila beradigan odam bilan katta bo'lsinmi? O'zingiz ayting, aka. Uni men bilan odamlardek yashaydigan imkoni bormi? Uni o'zim bilan o'ldirishim unga yaxshilik qilganimmi yo unga sizdek imkon berishimmi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi dedim. Sen nimalarni yengding? Sen bizni yengding. Qamoqni yengding. Endi bo'lmaydi, bo'lmaydi. Taslim bo'lish bo'lmaydi. Senga yarashmaydi, og'ayni. Taslim bo'lmayman, aka. Ko'rasan, og'ayni. Bir-ikki oyda tuzalib ketadi. Tuzalmaydi. Men sevgi istirobini bilaman, Umar. Bo'lmaydi deb o'ylama. Bahordan keyin men ham oz chidashimga to'g'ri kelmadi. Aka. Hammasi o'tdi, og'aynim. O'tib ketmaydi deb o'ylayapsan, lekin tugamaydi albatta. Tugaydimi? Keyin yana boshqasi qarshinga chiqadi. Chiqmaydi deyapsanmi? Lekin chiqadi. Sevasan. Sevmayman deyapsan, lekin yaxshi ko'rasan. Gaplarim to'g'ri, birodar. Qara, to'g'ri deyapman. Ali aka. Ali aka. Yetar. Men bilan rozilashing. Qo'lingizni bering. Keyin qo'yvoring, ketay.
Yok ağayna. Yok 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 birader. Ömer'ni koyvarmayın ben. Koyvarmayın ben. Ali aka. Men o'sha kuni politsiya eshikni sindirib kirganida o'lgandim. Bu hayot menga begona. Kiydim, urundim, lekin bo'lmadi, o'xshamadi aka. Ko'rmayapman demang, iltimos ko'rmayapman demang. Ko'rmayman, ko'rmayman, qo'yvormayman Umar. Yana bir marta qo'yvormayman. U siz ham tashlab ketdingiz. U kun, o'sha kun meni tashlab ketdingiz. Keyin topdim-ku. Yana topdim. Topmading aka. Ikkinchi imkon bor deb o'yladik, lekin yo'q ekan. Ezel ikkinchi imkon emas ekan. Ezel amalga oshmaydigan tush ekan Ali aka. Unaqa emas. Unaqa emas. Ömer menga yana qaytib keldi. Ömer qaytib keldi. Meni kechirdi. Ömer tashlab ketmayman. Boshqa hech qachon tashlab ketmayman. Tashlab ketmayman. Men uyimga qaytish uchun kelmayapman. Ali aka. Jingizning jazosini bergani. Sizni kechirgani. Unday dema. Iltimos, unday dema. Unday dema. Eshanna. Eshanni ham olib ketgani kelibman. Ömer, unday qilma. Ömer kerakmas. Kerakmas Ömer. Aka, qo'ying ketay. Meni baxtli yakunim shu ekan. O'limdan baxtli yakun bo'ladimi? Bo'ladimi? O'lishimni kim aytdi? Ko'rasiz, qaytib kelaman. Kelmaysan. O'zingni o'ldirasan. Balki kelaman. Jigarim. Yaqinlarim sizga omonat. Ömer. Tefoge salam ayt, xop mu? Bu şehirde unga ko'z quloq bol. Ömer. Doktor bilan gaplashdingmi? Gaplashibsan. Urushma. Qo'lidan keladigan hamma narsani qilishdi. Sendan bir narsani so'rasam bo'ladimi? Yana bir marta stolga yotishimga yo'l qo'yma. Imkon ber. Sen bilan qolay. Yoningda bo'lay. Senga qaray. Oxirgi ko'rgan kishim sen bo'l. Shunday qilasam. Umar.
Ömer. Sensiz hiç qayerga ketmayman. Gaplarimni yaxshilab eshitinglar. Hamma sevganini o'ldirishi mumkin. Kimdir buni bir boqishi bilan qiladi. Yana kimdir esa achchiq so'zlari bilan. Qo'rqoqlar o'pichi bilan o'ldiradi. Jasurlar qilich zarbi bilan. Kimdir sevganini yoshligida, kimlar esa qariganda o'ldiradi. Kimlar yovuz qo'llar bilan o'ldirsa, yana kimlar oltin qo'llar bilan o'ldiradi. Marhamatli odam pichoqdan foydalanadi. Chunki pichoq bilan o'lgan tez soviydi. Kimningdir muhabbati qisqa, kimnikidir uzundir. Kimnidir sotadi, kimnidir sotib oladi. Kimdir ko'z yosh to'kib o'ldiradi, kimdir kiprik qoqmasdan o'ldiradi. Hamma sevgisini o'ldirishi mumkin. Lekin hamma o'ldirdi deb o'lmaydi. Ömer. Nihoyat ketyapmizmi? Qayoqqa ketyapmiz? Qayerga borishni xohlaysan? Issiq joy bo'lsin. Tanishgan kunimizdek. Hayotimizning eng baxtli kuni. Hozir shu. Shu. Hayotimning eng baxtli kuni. Biz ketgandan keyin jon ham kelsin. Allaqachon aytdim. Biz biroz dam olamiz. Keyin jon ham keladi. Xo'p. Yig'lash yo'q, ishonim. Bundan keyin nimani xohlasang shu bo'ladi. Yig'lash yo'q. Ke o'zimga. Bahor. Bahorni ko'rgim kelyapti. Bahor bizni kutayapti. Kutayapti, to'g'rimi? Juda sog'indim. Xafa bo'lish yo'q, Eshon. Eshon.
Nişan, menga qara. Qara yagonam, menga qara. Qara yoningdaman. Birgaman. Menga tegin. Xafa bo'lma. Umar. Mendan keyin. Sendan keyini yo'q. Quloq sol. Quloq sol. Quloq sol, mendan keyin baxtli bo'lasan, xo'pmi? Umar. Xo'p. Ayt. Sendan keyin baxtli. Sendan keyin baxtli. Yashaysan. Yashayman. Bo'ldi. Nihoyat ketyapmizmi? Ketyapmiz, yagonam. Ko'zlaringni yum. Yum ko'zlaringni. Birgalikdami? Orzu qilganimizdek. Aytsang-chi. Bu asal oyimiz ekan. Yangi turmush qurdik. Eyshan bilan Umarning to'yi. Keyin sen kelin ko'ylakda men bilan poyezdga sakradik. Vokzalda oyimlar bor. Juda ham baxtlilar. Bizni duo qilishyapti. Poyezdda hamma do'stlarimiz bor. Hamma janjallar tugagan, hammasi shu yerda. Tinmay bizni tabriklashyapti. Juda ham xursandlar. Lekin hammadan ham ko'proq sen xursandsan. Chunki oxirida baribir seni oldim. Seni oldim. Boshqa hech qachon ayrilmaymiz. Boshqa hech qachon bir-birimizni tashlab ketmaymiz. Biz bir-birimizni Eshon? Eshon. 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 Eshon, so'z beraman. So'z beraman, sevgilim. So'z beraman. Boshqa hech qachon bir-birimizni tashlab ketmaymiz. Sen qayerga ketsang ket, men doim yoningda bo'laman. So'z beraman, yagonam. So'z beraman. So'z beraman. Senga yordam berishimni rostdan ham xohlaysanmi, jiyan? Endi menga aytchi, nima qilishni xohlayapsan? Qasos olishni. Qanday? Hamma narsamni olishdi. Men ham ularning hamma narsasini tortib olaman. Qanday? Sekin asta. Eng ojiz tomonlarini topaman. Oralariga kiraman. Ularning ishonchlarini oqlayman. Qalblarini egallayman. Keyin
endi ayt menga jiyan. Lekin to'g'risini ayt. Shu aytganlaringni rostdan ham qilishga tayyormisan? Tayyorman tog'a. Unda omadingni bersin jiyan. Yo'ling ochiq bo'lsin. Qasos deganlari berilmagan adolatdir. Endi sen adolatingni ulardan bitta-bitta tortib olasan. Yana bitta narsa bor. Oxirgi narsa. Uni barmog'inga taqma. Uni barmog'inga taqma. Menga so'z ber. Bu uzukni barmog'inga taqmaysan. Chorasiz qolganingda ham taqmaysan. So'z ber menga. Nega? Uni hech qachon barmog'inga taqmaysan. Aytaylik, savollar ko'paygan, javob yo'q. Hamma ketibdi, hech kim qolmagan. Baribir taqmaysan, jiyan. Menga so'z ber. So'z beraman. Qo'rquvdan, yengilishdan, g'ururdan, oxiri yo'q azoblardan qutulish uchun ham uni taqmaysan. So'z ber menga, jiyan. So'z beraman, tog'a. Bu hayotni tugatish uchun ming sababing bo'lsa ham, baribir uzukni taqmaysan, jiyan. Lekin keyingisini boshlashing uchun yagona sababing bo'lsa ham, yagona sababing unda uzukni barmog'inga taqasan. O'shanda taqasan. Bo'lyapman, ishon. Bo'lyapman, sevgilim. Nima bo'lgan taqdirda ham hamma narsa tugaganda Ezel muhabbatiga erishishini haqiqat baribir yuziga chiqadi deb o'ylardi. Lekin baxtli yakun ertaklarga xos. Men aytgan hikoya esa allaqachon tugab, keyin bo'lib o'tganlar
umuman bo'lmadi. Mayoq yopildi o'g'lim. Mehmon qabul qilmayapmiz. Mehmonga kelmadim. Unda nega kelding? Dadamning yoniga keldim. Isming nima seni? Ismim Jan. Jan Uchar. Chunki haqiqiy hayotda o'liklar biz bilan gaplashmaydi. Muhabbat qasosdan kuchli emas. Yashaydigan joyimizda hammasini kechiradigan do'stlar yo'q. Haqiqiy hayotda otalar bilan o'g'illar o'limni yengib, bir-birlari bilan birga bo'lisha olmaydi. Birga bo'lishi mumkinmi?